Mashalloh, akalar, niyat qilgan, havas qilgan akalarimiz bittadan layk bosib, chiroyli kommentariyalar yozib turinglar. Xudo xohlasa, qo'ylarni go'zallaridan yetib kelgan, inshaalloh. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib turinglar, inshaalloh. Zo'rlari, tozalari yetib kelgan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, xudo xohlasa, bugunga Qirg'iziston Bishkekdan olingan toza liniyalik arrashan ona bola ekazaklarni go'zallaridan yetib kelgan, inshaalloh. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rasizlar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab, chiroyli kommentariyalarda yozib turinglar. Xudo xohlasa, bugunga tozalaridan, go'zallaridan yetib kelgan. Mashalloh. Niyat qilgan, havas qilgan akalarimiz bittadan layk bosib qo'yinglar. Hammamizni xonadonimizda shunaqa go'zallaridan, tozalaridan boqishlik nasib qilsin. Mashalloh. Bugun hafta kuniga, hop, seshanba, 10 fevral 2026 yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida, o'zimizni xonadonimizda, o'zimizni liniyalik toza arashan qo'ylarimizni qo'ldan kelganicha birma-bir olib chiqib, narx-navolarini to'liqroq va batafsil ma'lumotlarni shaxsan o'zim sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz, akalar. Mashalloh, mana qo'ylarni qaranglar. Mana shunaqa zo'rini qidirib yuruvdingizmi? Xudo xohlasa, go'zalidan olib kelib qo'ydim. Jonivor. Mashalloh. Xudo xohlasa, birinchi partiyamizga ekazagidan, toza qonli, toza arrashanidan so'ragan akalarimizga inshaalloh zo'ridan keldi. Bitta bolasi qo'chqor, bitta bolasi urg'ochi. Xudo xohlasa, zo'rini, originalini boqaman degan akalarimiz uchun. Mashalloh, buni qo'yda qaranglar. Xudo xohlasa, elitasi yo'q, aka. Inshaalloh onasini qaranglar. Onasi 100% afg'on, buni qo'ziladi otasi 100% arashan. Qo'yda qaranglar, jonivor. Bitta go'zal. Mana sizni urg'ochisi, narigisi qo'chqor. Inshaalloh telefon qilaverasizlar, zo'rini, originalini boqaman degan akalarimiz aloqada bo'laverasizlar, akalar. O'zbekiston bo'ylab доставка lari mutlaqo tekin. Mana shu ikkinchi bolalari. Xudo xohlasa, onasi ham yosh, 4 tish qo'yimiz. Onasini qaranglar, jonivor. Simjun. Mashalloh. Bitta go'zal. Mana, akalar, mana onasini suti. Xudo xohlasa, zo'r aloqaga chiqaverasizlar, tozasini, originalini boqaman degan akalarimiz shoshilinglar. Frankel degan qo'chqorni прямой bolalari, mana qo'ydi, qaranglar. O'ta go'zal narsalar. Xudo xohlasa, bolalarini puliga olasizlar. Mana quloq, горбонос, разрез, hamma tomonlama ideal, bolalari ham удар. Inshaalloh partiyalarimiz ko'p. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Shoshilinglar, akalar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib, chiroyli qilib, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz, akalar. Buni, akalar, tushungan odamga sotamiz. Xudo xohlasa, ishqibozi telefon qilsa, O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz, akalar. Mashalloh. Mana qo'zilarini qaranglar buni. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. Buni, akalar, narxiga keladigan bo'lsak, xudo xohlasa, ishqiboziga narxini, xudo xohlasa, hop, oxirgi narxi 2,5 mingga доставка qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Mana bolalarini разрез lari ham o'ta tikka. Frankelni bolalari mana. Mashalloh. O'ta go'zal. Aloqaga chiqaverasizlar, shoshilinglar, partiyalarimiz ko'p. O'shalarni ham olib chiqib sizlarga ko'rsatib beramiz, akalar. Layklarni bosib, chiroyli kommentariyalarda yozib turinglar, akalar. Qo'ylarni haqiqiy toza elitalari yetib kelgan. Mana. Jonivorlar. Dumba разрез ini qaranglar bularni. Mana. Mashalloh. Bitta go'zal. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Shoshilinglar, tozasini boqaman deganlar. Mashalloh. Buni qo'zilarni qaranglar, akalar. Xudo xohlasa, ikkinchi partiyamizga ham ekazakchisini, zo'rini, toza arashanini qidirib yurgan yana ikkinchi partiyamizga ekazagidan. Onasini qaranglar. Gigant narsa. Xudo xohlasa, zo'rini olib boqaman degan akalarimizga от души tavsiya qilamiz. Ikkovi ham, bolalari ham urg'ochi. Xudo xohlasa, toza liniyalik arashan qo'chqorni bolalari mana. Mashalloh. Yuzlari oq, zo'rini olib boqaman degan akalarimiz uchun xudo xohlasa от души tavsiya qilamiz. Onasi ham haqiqiy gigant narsa. Har yili ekazatni qo'ygan. Inshaalloh buni bolalariga mana olaverasizlar. Bolalarini ham ko'paytirib, bolalarini tushirib olaverasizlar behijolat. Mana. Ikki bolasi ham urg'ochi. Turishlarini qaranglar buni. Juda go'zal narsalar ikkovi ham. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, quloq garbonoslari hamma tomonlama ideal mana. Turishini qaranglar buni. Mashalloh. O'ta go'zal narsalar. Xo'p, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Buni ham onasi 4 tish, xudo xohlasa hali yosh. Inshaalloh aloqada bo'laverasizlar. Buni, akalar, narxini yo'lida qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana bolalar. Turishini qaranglar buni bolalar. Buni narxi, akalar, 2000 dollarga доставка qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilinglar, akalar. Mana shunaqa zo'rini, elitasini boqaman degan akalarimiz uchun. Mana bolalarini puliga, xudo xohlasa, bolalaridan chiqib ketadi. Buni turishini qaranglar, jonivorlar. Hamma yo'q, hamma tomonlama zo'r. Ikki bolasi ham urg'ochi. Yuzlarini qaranglar, oq, quloqlari zo'r. Hamma yo'g'i ideal. Jonivor. Aloqaga chiqaverasizlar, keyingi partiyalarda olib chiqib ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga yakka bolaligidan so'ragan akalarimizga bir dona bolasi erkagidan. Turishini qaranglar buni. Bolasi ham yem hashakka kirib qolgan. Turishini qaranglar, o'ta go'zal narsalar. Arashanni zo'rini olaman degan akalarimizga. Xudo xolasa onasi 4 tish, mana shu yonidagi ikkinchi bolasi. Onasini qaranglar. Haqiqiy gigant narsa, bolasini dumba разрез lari zo'r. Inshaalloh ishqiboziga beramiz buni ham. O'zbekiston bo'ylab доставка larini qilib, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. O'ta go'zal narsa. Bolasi ham, onasi ham, ranglari ham brend. Buni turishini qaranglar. Ana bolasini turishi. Jonivor. Oyoq qo'li polvon, yaxshi qo'chqardi bolasi. Xudo xolasa. Zo'r narsa. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar ekrandan nomerlarga, xudo xolasa. Hop, qo'yni haqiqiy zo'rini, qoni tozasini, originalini qidirib yurgan akalarimizga от души tavsiya qilamiz mana. Onasini dumba разрез lari zo'r. Xudo xolasa класс narsa. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, 15 million so'mga доставка qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz, akalar. Shoshilinglar, mana shunaqa zo'rini qidirib yurgan akalarimiz ulgurib qolinglar, akalar. Qo'y haqiqatdan o'ta go'zal narsa. Aloqaga chiqaverasizlar, shoshilinglar.